Assalomu alaykum hurmatli azizlar, aziz vatandoshlar. Biz Samarqand viloyati, Samarqand Selskiy shahridamiz. Azizlar, bu yerda Sirojin akamizni qilib o'tgan ishlardan birini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Azizlar, bu vobshe trenddagi, bunaqasi vobshe bo'lmagan. Даже do'stlar, bu Yevropada yo'q. O'rta Osiyoda yo'q. Hurmatli do'stlar, mana shu respublikamizda, ya'ni Samarqandimizda ham yo'q. Vobshe nomer trenddagi zolotoy varianti akalar, gibka kamin. Vobshe bunaqasi akalar, vobshe bo'lmagan. Xudo xolasa endi bundan buyog'iga bo'ladi. Akalar, did bilan ishlab berilgan har bir lentalariga, har bir qatorlariga. Buni hozir muallifiga, ya'ni Sirojin akamiz bilan bog'lanib, Sirojin akamizdan so'rab o'tamiz. Sirojin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yaxshimisizlar? Hammangiz sog'lig'ingiz yaxshimi? Men bu ishimizdan bir hafta bo'ldi tugaganiga. Endi men video qilishga bugun keldik. Bu yer Samarqand Selskiyda. Bu gibka kamin. Men to'g'risi bu hali men endi nima desam, respublika bo'yicha nomer 1 bo'ldi bu. Respublika bo'yicha nomer 1. Bu narsa mana bu gibka kamin 60 minglik varianti, miramir fasondagi oppog'i. Mana bu palasaga xuddi traventin palasa berilsin deganim uchun mana shunaqa narsani tanlandi bu yerga. Bu shunaqa tunuka zolotiskiy svetda, tilorang svetda mana shunaqa tunuka har 30 santimetrda mana shuna berilib chiqildi. 30 santimetrda. Bu yerda atkozlar chetlariga hammasiga korishnoy tanlandi. Korishnoy qilindi, bu yerga oq miramir qilindi. Ham ba'zi bir e'tibor qilishlaringizni xohlardim. Tomirchalar hammasi chiziqchalari katta, mayda, mana bu xuddi bunday e'tibor qilsangiz 3D mana. Bu to'q bu yoqqa chiqib turibdi, bunisi och bo'lib ichkariga kirib turibdi. Mana 3D variantda chiqarilgan bu oq miramir ham. Endi prosta olmas. Bu yerda ustalar ham juda did bilan yopishtiribdi. To'g'risi bu yerda ustasi o'zlaridan edi. O'zlari egasini o'zi topgan ustani. Men material yetkazib berdim. Mana bu narsani bir muhokama qildik. Boshida qanday qilsak nima bo'ladi deb uy egasi bilan shu birgalikda kelishgan holda mana shunaqa qilishga kelishdik. Endi bu sal qimmatroq bo'ladi puli. Lekin mana ko'rib turibsizlar, juda idealni, juda. Men o'zim hali ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Menga videoda rasmni tashlab turgan edi. Endi hozir bu уже kelib turib ko'z bilan ko'rib, umuman to'g'risi men bunaqa chiqadi, bunaqa darajada bo'ladi o'ylamagandim. Tayyorlab qolyapsiz. Ha. Действительно, umuman dahshat chiroyli, o'zimga yoqdi. Endi xalqqa ham yoqadigan umiddamiz. Ko'rib kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Bu yer общий hisoblagan 90 kvadrat bo'ldi bu yer. 90 kvadrat bo'lgan orqani o'zi, faqat orqani o'ziga bo'ldi bu yer. Mana shunday umuman odatiy, shuni e'tibor qiling, patologlarga ham e'tibor qiling, bu yer patolog qilingan edi-da boshida. Shunga qarab biz bu narsani chiqardik keyin. Shunga tortib o'xshash kerak Sirojdan degandan keyin o'ylab shu fikrga kelib, mana shunaqa fantaziya, endi shu narsani taklif qilgan edim, uy egasi rozi bo'ldi. Mana Xudoga shukr, bitta juda chiroyli, xursand, hamma xursand, uy egalari ham. Endi hozir o'zi qo'shnilari ham telefon qilib boshlagan. Xuddi shundan zakazlar yana tushgan. Mana shu narsani ko'rgandan keyin, endi birinchi marta qildik bunday. Juda ajoyib, o'zimga ham yoqdi. Sirojin aka, endi yana bitta e'tibor beraylik. Mana shu fanarlar vobshe ajoyib chiqdi, svetliklarimiz, ha. Nima deysiz aka? Kechqurunga rasmi ham bor buni. Men tashlayman, kechqurunga rasmni tushirilgani ham bor. Shu qo'yib o'tib ketasan, o'tkir. Bir qo'yib, mana shunday bir kechqurungi holatini ham bir ko'rsangiz, juda ajoyib. Mana svet tepaga pastga o'sha yorug'lik bergandan keyin vobshe dahshat. Mana bunda o'zi aks ko'rinadi. Bu tomonda aks urib turgandan keyin hamilyon bu yoqdan qaraganda ham har xil svet ko'rinadi. Bir oqqa ham tortib ketadi, bir tilloranga tortib ketadi, qoraga tortib ketadi shunaqa. Bu tomonda aks bergandan keyin. Lekin kechqurungi rasmi действительно juda dahshat. Men ham kechqurungisini ham qo'yamiz, xudo bo'lsa. Shu video davomida ko'rib o'tasizlar bu rasmni. Buni endi kvadratlariga kelayotgan bo'lsak, buni kvadrati 60 ming so'm faqat gibka kaminda o'zi 1 kvadrati. Ichiga kleys qo'shib beriladi bu. 400 gram kley qo'shib beriladi. Dastavka ichida Samarqand bo'ylab 60 ming so'm fason. Qolgan narsa mana bu tillolarni uy egasini o'zi olib beradi. Uy egasi agar shu iminni shundan xohlaymiz, mana shundan bo'lsin deydigan bo'lsa, bu qolgan narsa mana shu palasa tunukalarni uy egasini o'zi olib beradi. Stopula отдельно keyin. Demak, mana shu nirjavika, ya'ni zolotoy svetdagi nirjavikalarimiz uyda egalari bilan maslahatlashgan holatda oladigan bo'lsa, buni ham demak uстановка jarayonida uстановка qilib berib ketaveramiz. Endi Sirojin aka, hozir bu necha santimetr bo'lgan? Bu orasi o'z aboyda o'zi 60 santimetr bo'ladi. Bu yerga shunday listovoy yopishtirildi dedik. Shuni aniqroq polni listovoy 60 ta yopishtirib,
Просто keyin 30 santimetrdan mana bu lentani Lenta. yopishtirib chiqdik ustidan. Lentani, ha, yopishtirib chiqdi. Yopishtirib chiqdik. Bo'ldi, уже konkretno mahkam ushlagan buni ustidan ham. Zakon idealni bo'lib turibdi. Bu joyimiz o'zi aslida qimshoq bo'lib, zatrikalar tortilgan, ha, bu yer tayyor o'zi- holatda. Qimshoq qilinib, zatirka qilinib, bir marta emulsiya ham qilingan ekan. Ha, emulsiyalar Ha, bor. emulsiya ham qilingan ekan. Shuni ustidan buraman yopishtirdik. Aziz vatandoshlar, mana biz Samarqand viloyati, ya'ni Selskiy shahridamiz. Aziz bu yerdagi ishimizni sizlarga вообще chiroyli chiqarib Sirojdan akamiz. Atkozlar bilan bir yaqinlashtirib, bir o'ynaman. Bu yerda atkozlar qarang, korishnoy mramorda qilingan. Bu ham gipki kamin. Hammasi gipki kamindan chiqarilgan. Atkozlar ham tepada plastir yurgan, bu chetda plastir yurgan, hammasi korishnoy mramorda. Bular. Demak, gir aylanasiga karishnoy qo'yilgan ekan, ha, Sirojdan aka? Shunday, ha, bu yerga korishnoy tanlandi. Nima uchun korishnoy tanlandik? Chunki mana bu tushayotgan, suv tushayotgan naudonosi ham korishnoy. Patologda tepada konka deyiladi, konka deyiladi, o'sha narsa ham korishnoyda. Shunga moslab buni ham korishnoy qildik. Mana aka. Sizlarga ham agarda mana shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Sirojdan akamizdan bog'lanamiz. Sirojdan aka. Shunday, agar misol uchun mana shu yerda to'g'risi boshida kelgan paytimiz qanday qilamiz, nima qilamiz, iroqcha qilamizmi, yo bunaqa qilamizmi deb shunaqa fikr bo'lib bir to'g'risi maslahatlashdik. Endi misol uyda kelsa aytdi, bo'ldi, qanday fason bo'lsa ham chiroyli bo'lsin, chiroyli bo'lsin. Ya'ni konkret idealni bo'lishi kerak dedi. Bo'ldi, shunga qarab keyin fason birgalikda, lekin uyda kelsa ham birgalikda maslahatlashib shuni qildik mana. Agar kimgaki yana misol uylarni remont qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, boshqa qiladigan maslahat qilib nima qilishni bilmayotgan bo'lsa, mana shu narsani tavsiya qilaman, gipki kaminda. Bundan tashqari yana gipki kamin, termopanel, tomlar ustiga lumbas bosishlar bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Yana shu kasbni o'rganmoqchi bo'lganlar bo'layotgan bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqingizlar. Hammasini noldan chiroyli qilib o'rgatib beramiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha o'rgatamiz. Zakazlar bilan ham xudo xolasa ta'minlab turishga harakat qilamiz. Hurmatli do'stlar, aziz vatandoshlar, mana bir chiroyli ajoyib chiqibdi. Maslahatlashgan holda, mana shunga, demak, maslahatlashish Sirojdan akamiz bilan mana shunga kelishibdi, lekin aka вообще trenddagi bo'libdi. Ishlaringiz, kasblaringizga baraka. Haqiqatan ham chiroyli chiqibdi. Kimki niyat qilgan bo'lsa, akalar bitta like, kommentariy qilib Sirojdan akamizga bog'lanamiz. Aka, ishingizga, kasbingizga baraka. Rahmat, hammangizga sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat. Mana do'stlar.